Samarqand Davlat Universiteti nufuzli xalqaro jamg'arma bilan hamkorlik shartnomasini imzoladi. Samarqand Davlat Universitetiga Germaniya Federativ Respublikasi Hans Zaydel jamg'armasining Markaziy Osiyo bo'yicha loyiha rahbari Max Georg Meyer tashrif buyurdi. Martabali mehmonga jamg'armaning Mongoliyadagi vakolatxonasi rahbari Felix Glink, jamg'armaning Janubiy Koreyadagi vakolatxonasi rahbari Bernard Siliger, jamg'armaning O'zbekistondagi vakolatxonasi ofis rahbari Javhar Do'stovlar hamrohlik qildi. Delegatsiya a'zolari bilan Samarqand Davlat Universiteti rektori, O'zbekiston Respublikasi fan arbobi Oliy Majlis Senati a'zosi Rustam Xolmurodov uchrashdi. Muloqotda ta'lim, inson resurslarini boshqarish, mintaqaviy muammolar bo'yicha so'z yuritildi. Samarqand Davlat Universitetining texnologik yo'nalishdagi mutaxassislarini Germaniya ta'limi asosida malakasini oshirishga kelishildi. Shuningdek, davlat va mahalla boshqaruv sohasida kadrlar tayyorlash bo'yicha hamkorlik qilish tomonlar uchun manfaatli ekanligi alohida ta'kidlandi. Muloqot so'ngida Samarqand Davlat Universiteti va jamg'arma o'rtasida hamkorlik shartnomasi imzolandi. Bunga ko'ra Samarqand Davlat Universiteti tadqiqotchilari jamg'arma tomonidan xorijda mahalla va davlat boshqaruv sohasida doktoranturada tahsil oladigan bo'ldi.